O'zbekiston Respublikasida ruslarga qarshi millatparastlar mavjudmi? Я пришла к нему, говорю, верните, пожалуйста, телефон. Он стал говорить, что не отдаст, пока я не выучу полностью узбекский язык. Samarqandda yosh bola qo'lga olindi. Uni oyoqlarini kim zanjirband etdi? Vladimir Putin migrantlar haqida yana jiddiy so'z boshladi. Migrantlarga g'amxo'rlik qilish va ularga insoniy munosabatda bo'lish kerak. Va rus tili, urf-odatlarimiz, madaniyatlarimizni o'rgatish kerak. Avvalambor assalomu alaykum, aziz obunachilar, sizlar bilan Kabina Hamraqulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ozgina tanaffus qilishga majbur bo'ldik, sog'lig'imiz sababli, lekin sizlarga hafta mobaynidagi eng qaynoq va qiziqarli xabarlarni berishda davom etamiz. Bugungi videorolikimizda shu internet tarmog'ida juda ham bir mashhur bo'lgan mavzular bor va bir necha statistikadagi sizlarga olib qo'ygan xabarlarimiz bor. Bugungi videorolikimiz sizlarga albatta yoqadi va foydali bo'ladi degan umiddaman. Kanalga obuna bo'ling. Qanunda biz boshladik. Asosini prezidenti Vladimir Vladimirovich Putin bir necha marotaba migrantlar haqida gapirgan. Biz yana yangi gaplarni sizlarga yetkazmoqchimiz. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida jami bo'lib 10 million aholi bular migrantlar va 3.7%ni tashkil qilmoqda. Va ushbu migrantlar qanday yashashni xohlaydi? Va ushbu migrantlarni hozirgi kunda shariat davlatini xohlashadimi yoki yo'q? Bu apros statistikalardan kelib chiqqan gaplar, hozir biz sizlar bilan buni bilib olamiz. Rossiya Federatsiyasida muhojirlar unchalik ko'p emasligini shaxsan prezident ham tasdiqlab turibdi. 3.7% bu aholini, jami aholidan 3.7%ini tashkil qilyapti migrantlar. Ulardan O'rta Osiyodagilari u yoq bu yog'i 3 million yoki 4 million bo'lishi mumkin. Jami bo'lib 10 millionda tashkil qilayotgan migrantlar ko'pinchasi shu Rossiyaning qora ishlari bilan shug'ullanadi. Yuqori o'rinda turadigan aholilarga xizmat ko'rsatishadi. Agarda ularni kerak bo'lsa 1% kamayib ketsa, ya'ni 3.7 emas, 2.7% bo'lsa ham Rossiya jiddiy talofat ko'radi va mehnat kuchiga jiddiy muhtoj bo'ladi. Shuni bilgan Vladimir Vladimirovich Putin ham ularga qarshi repatriatsiya hukmini e'lon qilmagan. Bu hukm nima? Hozirgi kunda aproslar bo'yicha o'sha migrantlarning 44% shariat yo'bo'lmasam o'zini urf-odatlari bilan yashashga rozi va o'sha pozitsiyada yaqqol qolmoqchi. Ya'ni o'sha Navro'z bayramlarini qo'llab-quvvatlash, oddiy misol, har bir o'sha O'rta Osiyoda yoki hijobni kiyish, yo'bo'lmasam xohlagan joyda namoz o'qish yoki o'sha bizi Afg'onistonda kiyinib yuradigan yahdi kiyimlarni kiyish yoki o'zimizni milliy qadriyat larimizdagi liboslarni kiyib yurish, doppa kiyish, qalpoq kiyish, shunga o'xshagan narsalarni 44% aholi xohlayotganini yaqqol prezident ham o'zi tasdiqlab o'tdi. Shu sababli ham 44% aholini deportatsiya, ya'ni o'z yurtiga jo'natib yuborishga prezident shaxsan rozichilik bermadi. Agarda mabodo rozichilik berib qolsa, bu migrantlar o'sha o'zi urf-odatlari bilan yuradigan, ya'ni tasavvur qiling, siz qalpoqda yoki doppda yursangiz ham, o'sha Moskvaning Kremlida sizni deportatsiya qilib yuborishlari mumkin. Shu uchun ham Putin bu narsani rad etgan. Va shu orada migrantlarga ham ozgina Vladimir Putin yaxshi gap gapirdi. Ya'ni migrantlarga g'amxo'rlik qilish va ularga insoniy munosabatda bo'lish kerak. Va rus tili, urf-odatlarimiz, madaniyatlarimizni o'rgatish kerak. Va ular Rossiya hududiga tashrif buyurayotgan barcha migrantlar bu narsalarni bilishi shart, deydi Vladimir Vladimirovich Putin. Oxirgi payt O'zbekistonda rus millatiga natsizm bo'lyapti degan mishmish videoroliklar va propaganda videoroliklar juda ham ko'paymoqda. Yana bir necha rus Telegram pabliklarda shu narsalarni ko'rmoqdamiz. Esingizda bor, biz sizlar bilan Alisher Qodirovni va Sherzod Qudratxo'jani intervyusini tahlil qilgan edik. Ushbu mavzuimiz juda ham ko'p ommaga yetib borgan va hozirda ushbu mavzu yana davom etmoqda.
Toshkentning 54-maktabida bir o'quvchi o'qituvchidan shunday bir natsizmlik qo'shtirnoq ichida gap eshitgani hozirgi kunda internet tarmog'ida tarqaldi. Ya'ni buvisi bilan birgalikda murojaat qilgan. Ushbu murojaat Rossiya Federatsiyasini bir necha propagandist publiklarda tarqaldi. Yakobi ushbu videoda aytilishiga qaraganda, Shavkat ismli o'qituvchi u o'quvchini telefonini ovoladi. Telefonini olib, o'zbek tilini bilmasang, men senga telefoningni qaytarib bermayman. O'zbek tilida salomlash, o'zbek tilida suhbat qur deydi. Lekin u qiz maktabda o'qib turib, O'zbekistonda maktabda o'qib turib, lekin o'zbek tilini bilmasligini aytadi va telefonini qaytarib berishligini so'raydi. Shunda Shavkat ismli o'qituvchi aytilishicha bu videodan emas, balkim bu yolg'on gap bo'lishi mumkin, balkim bu bo'xton gap bo'lishi mumkin, chunki kutsa bo'ladi. Unga shunday gap gapiradi. Ya'ni sen russan, ruslarni hammasini Rossiyaga jo'natib yuborishimiz kerak. O'zbekistonda bo'lib turib, o'zbek tilini bilmasang, uyat deb turib, shunday xayfsan gap gapiradi. Shunda buvisi bilan birgalikda murojaat qilgan. Ushbu murojaati rus tilida, o'ylaymanki sizlar tushunasizlar. Kelinglar qisqasini qo'yib beraman. Kerakli joyini, qolganini Telegramimizda ko'ra olasiz. Хочу обратиться к министру МВД Узбекистана Бабаджанову Пулату Раззакаричу. Уважаемый Пулат Раззакарич. Первый день, когда все это началось, мы пришли в школу, у всех стали забирать телефоны, именно у меня Миниклатия забрала телефон. Когда я подошла, сказала, можно ли поставить с остальными в сейф, он ответил то, что нет. Стал повышать на меня голос, говорить то, что я никто здесь, и ничего здесь не достойно, и русских вас нужно выгнать. Забрав телефон в кабинет, к себе в кабинет. После уроков, забрав все ученики, забрав свои телефоны, я пришла к нему. Говорю, верните, пожалуйста, телефон. Он стал говорить, что не отдаст, пока я не выучу полностью узбекский язык. Я сказала то, что я знаю узбекский язык, но не в совершенстве. Он стал говорить, что не отдаст. Я попросила директора, чтобы она забрала мой телефон. Bundan keyin internet tarmog'ida shu rus propaganda publiklari .what.soy.dot, короче, jinni olishyapti. Chunki O'zbekiston fuqarosi ikkalasi ham, o'sha o'quvchisi ham, o'sha buvisi ham, o'qituvchisi ham, hamma O'zbekiston fuqarosi, lekin O'zbekiston fuqarolarini muammosini Rossiyadagi propagandistlar hal qilishga harakat qilishmoqda. Keling, biz sizlar bilan fikr almashsak. O'zbekistonda bo'lib turib, o'zbek tilini bilmaslik bu aybmi? Yi O'zbekistonda bo'lib turib, rus tilini bilmaslik aybmi? Hozirgi kunda ba'zi bir joylarda ruscha gapirsangiz, o'zbekcha gapir deyotgan bo'lsa, yoki ba'zi bir joylarda o'zbekcha gapirsangiz, ruscha sizga javob berishayotgan bo'lsa, tushunmay qolyapsiz. Lekin milliy tilimiz, konstitutsiya bo'yicha tilimiz o'zbek sof tili. Menimcha, o'zbek tilini bilishimiz shart. Meni shaxsiy fikrim, davom etamiz. Hozirda ko'chada ish faoliyatini olib borayotgan yosh bolalar juda ham ko'payib bormoqda. Ayniqsa Toshkentda men juda ham ko'p uchratyapman, ya'ni baloningizni artib qo'yay, yo bo'lmasam oilangizni artib qo'yay, keling, meni bir nimam oling, salfetkam oling deganlar, menimcha sizda ham uchratilayotgan bo'lishi kerak. O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi bo'yicha bunday holatlarni jiddiy qonunlar bilan taqiq qo'yib qo'yishgan, ya'ni yosh bolalarni mehnatga jalb qilishdan qaytarilgan. Va shu orada hozirda yosh bolalarni huquqi ham paymol bo'layotganini biz ko'rib guvohi bo'lyapmiz. Oddiy misol, kecha internet tarmog'ida tarqalgan bir videorolik, Samarqandda shu bir maktab internatda o'qiydigan bir o'quvchini ustozi tomonidan deyilmoqda, lekin ushbu ustozi ham sobiq ichki ishlar xodimi bo'lgani aytilmoqda va bu yerda har xil ma'lumotlar bor. Bu bolani Damas'da oyog'i zanjirband holda qayoqqadir ketayotgani bo'lishgan va bu bolani xarakteri ham juda og'ir bo'lgani aytilmoqda. Keling, video tasmani qo'yib bersak.
Ushbu hodisadan so'ng 138-modda bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan va bolalar ombudsmani ham o'z fikrini bu holatda bildirib o'tgan. Ya'ni bolaning xulq-atvori qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bunday zanjirband qilish va bunday holatga qo'yish bolaning haq-huquqini paymol qilish, ya'ni zid qilish bilan barobarligini aytib o'tgan. Aziz obunachilar, o'zingizda fikringizni ham kommentariyada bildirib qolishingiz mumkin. Hozirgi kunda yoshlarni tarbiyalash yoki bo'lmasam yoshlarni bir yaxshi rusulga o'tkazish uchun albatta tayoq bilan emas, jiddiy bir suhbat bilan ham yetkazsa bo'ladi deb o'ylayman. Agarda fikrlarimga qo'shilsangiz, video rolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.